Assalomu alaykum. Londondagi BBC studiyasida siz bilan men Ibrat Safo. Bugun YouTube'dagi jonli dasturimizda klaster masalasi haqida gaplashamiz. Klaster masalasi o'zi O'zbekistonda hozir dolzarb bo'lib turibdi, chunki mana 2-yildirki O'zbekiston qishloq xo'jaligida klaster usuli qo'llanilmoqda. Rasmiy matbuotda klaster usuli Prezident Mirziyoyevning shaxsiy tashabbusi sifatida olqishlanmoqda. Ba'zi viloyatlar, masalan, Farg'ona viloyati rejani muddatdan avval klaster bilan bitirgani hamda masalan Toshkent viloyatidan, mana Chinoz tumanidan ham shunday xabarlar kelyapti, reja bajarilgani aytilyapti. Umuman mana shu klasterning yaxshi va yomon taraflari haqida bugun suhbatlashsak, chunki qarama-qarshi fikrlar ham talaygina. Bugun mehmonimiz Farg'ona viloyatidan, Farg'ona viloyati hokimining matbuot kotibi Muhammadjon Obidov, taniqli jurnalist. Ammo avvaliga biz Namangan viloyatining Pop tumanidan klaster usuli bilan ishlayotgan bir fermerning tajribasiga quloq solsak. Oldi fermer 500 ta edi tumanimizda. Kamida 40 gektar yeri bor edi bitta odamni. Bu fermerda kamida 5 tadan dokumentalni kartologni ishchisi bo'lgan. 5 ta oila degani bu. Endi hozirgi kunda 2019-yil bu klaster kirib keldi. Klasterdan 160 ta fermer, haqiqiy fermer qoldi, qolgani o'z arizasiga binoan ishdan olindi deb yolg'on svodka berishdi. Ularni majburlab turib, qamab, xonaga qamab turib, majburlab ichki ishlar xodimlari bilan majburlab yozasalar arizangni, bo'lmasa yeringni olaman deb turib, majburlab aldash usulida ariza olindi. Ularni ichidan keyin saralab o'ziga ma'qul kelgan fermer xo'jaliklarini olib qolishdi, 160 ta deyishdi. O'sha arizada arizaga nima deb yozishdi ular? Arizaga biz yozmoqchi edik, boshqatadan yerimizni 50 yilga berilgan ijara shartnomamizni boshqatadan ko'rib chiqishingizni so'raymiz deb yozamiz desak, yo'q, yerimni qayta zaxiraga olishingizni so'raymiz deb yozasan, keyin tinch qo'yaman deb. Ya'ni yerimdan voz kechaman deganda ma'nosi, yerimdan voz kechaman. Ya'ni voz kechaman deb. O'shanda ham yozilganda ham yuridik shaxs sifatida pechatsiz, boshqasiz yozilgan arizalar. Pechatsiz yozilgan ariza endi qonuniy bo'lmaydi-ku. Ilgari davlat bilan shartnoma qilganimizda paxta zavod bilan yilda boshida qandoq bo'lgan bo'lsa, yilda oxirida o'sha shartnoma bilan biz dorini qutulib, olgan kreditimizni qutulib, foyda bilan chiqardik. Endi hozirgi kunda bo'lsa, ikki barobar oshirib olishyapti. Sabab investor ishlab chiqarish xususiy. Sizni rolingiz qanday endi mana shu klasterda? Sizni rolingiz qanday? Sizdan nima kutiladi? Mani endi hozirgi kundagi rolimiz, ilgarigi kolxoz vaqtida bir pudratchi bor-ku, pudratchilar, oilaviy pudratchi. Yerga egalik huquqimiz yo'q. Yuridik shaxs emasmiz. Prosta oilaviy pudratchi bo'lib qoldi. Endi paxta ham to'lmadi. Asl hatto paxta umuman to'lmagan. Klaster to'ldirdi deb Namangan viloyat hokimiga axborot berdi. Paxta to'lgan yo'q, paxta umuman bo'lgan yo'q bo'pti. Nimaga bo'lmadi? Sabab aytyapman, mana sabab sizga, mana men fermerman, menga yerga egalik huquqim yo'q, tonnaga javobgarligim yo'q, klaster javob beradi. Men prosta ishchi bo'lib ishlayapman, u menga oylik beryapti. Pop tuman hokimi shundoq javob beryaptiki, yerga xo'jayinchilik qilolmayman, klaster oldi yerni. Bu prezidentimizni qarorlari, endi men yerni hal qilmayman deb qochib qutilyaptilar hokim. Asli hokim bergan o'sha klasterga yerlardi, rozichilik bular. Klasterni tepasida demak hokim turadi, shundaymi? Конечно, hokim turibdi, hokim boshqaryapti hozir ham. Lekin kelgan ketganga men javob bermayman, klaster o'zi javob beradi deyapti. Lekin hokimsiz hech kim ish qilmaydi. Namangandan, Pop tumanidan Umida Ibragimova edi, mustaqil fermer. O'zi klaster nima? Klaster inglizcha so'z bo'lib, uning ma'nosi bir to'plam degan ma'noni beradi. Bu bir nechta kompaniyalarning ixtiyoriy ravishda birlashmasini anglatadi. Ya'ni aytaylik, paxta sanoatini oladigan bo'lsak, paxta ekilishdan tortib to u tayyor mahsulotga aylantirilgunga qadar shu birlashmaning ichida bo'ladigan fermerlar, to'qimachilar, paxta zavodlarining birgalikda ishlashini anglatadi. Lekin mana hozir biz poplik fermerdan eshitganimizdek, ularning tajribasida bu ixtiyoriy ravishda bo'lmagan ekan. Endi Farg'onaga o'tsak, Farg'ona viloyatidan Muhammadjon aka, siz aytsangiz, Farg'onada tajriba qanday bo'lyapti? Va hozirgina bizga muloqotda opaning gaplarini eshitdim. Farg'ona viloyatida 2018-yilda
bitta klaster tashkil etilgan edi. Bu Rishton tumanidagi barcha paxta ekin maydonlari ana shu klasterga birlashtirilgan edi. Bu yil 2019-yilda 9 ta klaster tashkil etildi. Bilasizmi, har qanday yangilik dastlabki boshlanishida qarshiliklarga uchraydi. Aslida klaster bu yangilik emas. Dunyo tajribasida bor narsa, lekin O'zbekiston uchun bu yangilik. Agar yodingizda bo'lsa, bundan 2 yil ilgari aynan shu BBC qishloq xo'jaligi, xususan paxtachilik, fermerlik harakati to'g'risida bir o'tkazgan suhbatida meni ham taklif qilgandingiz va o'shanda ham men bir fikrni aytgandimki, fermerlik, paxtachilikda, g'allachilikda O'zbekistonda o'z istiqbolini topa olmayapti. Baribir juda tez muddatlarda ichida bu yangi shakl paydo bo'lish kerak. U aytaylik bir kollektiv xo'jalik deyiladimi, nomi nima bo'lishidan qat'iy nazar degandim. Buni sabablari bordi. Chunki fermerlik xo'jaliklarida fermer haqiqiy mulkini egasi emas, haqiqiy xatti-harakatni egasi emas edi. Qachon ekish, qanday nav ekish, qachon ishlov berish, qachon qancha o'g'it solish, bular hammasi boshqarilardi. Faqat u paxta yoki g'alla yetishtirish fermerning nomi bilan bog'liq edi, xolos. Hozir boshqarilmaydimi? Hozir ham boshqarilyapti-ku. Mutlaqo boshqa narsa. Klaster hozir ham boshqarilyapti-ku. Masalan, klasterning rahbari kim tomonidan tayinlanadi? Hokim tomonidan tayinlanadi, to'g'rimi? Yoki kim qanday tayinlanadi klasterning rahbari? Hozir baribir hokimlar buning ustidan nazorat ushlab turibdi, shundaymi? To'g'ri, savolingiz juda o'rinli. Klasterning rahbari, masalan, Farg'ona viloyati misolida aytadigan bo'lsak, Farg'ona viloyatida klasterga rahbar qilib tayinlangan shaxslarni hammasida to'qimachilik korxonasi bor. Ip igirish korxonalari bor insonlar tanlandi. Chunki ular ilgari bir yilda 2000, 5000 tonnaga yaqin paxta tolasi sotib olardi va undan ip ishlab chiqarardi. Birlarida to'quvchilik korxonasi ham bor. Ana shularni klasterga rahbar qilib qo'yildi. Buni sababi birinchidan, ularda paxta to'qimachilik sanoati uchun tajriba bor. Ikkinchidan, ularda mablag' bor. Chunki hozir mana shu ilgari fermerga chigit uchun, o'g'it uchun, yonilg'i uchun davlat tomonidan kreditlar berilgan bo'lsa, endi bu ishlarning hammasi davlatning ulushi yo'q, ishtiroki yo'q. Yo'q, ulushi yo'qdir. Ulushi yo'qdir, Muhammadjon aka, ulushi yo'qdir, lekin baribir buyruqbozligi bor, byurokratiyasi bor, shundaymi? Baribir hokim zug'um qilib turadi. Klasterning rahbariga ham, klasterning ichidagi boshqa o'sha birlashmadagi boshqa kompaniyalarga ham, fermerga ham, mana masalan, popda zo'rlab, ular majburlab yerlari olingan va klasterga qo'shilgan va klaster baribir klaster rahbari hokimga hisobot berib turishi kerak, rejani to'ldirish kerak. Baribir u mustaqil emas. Qanday bu yerdan mustaqillik haqida gapirishingiz mumkin? Yo'q, bilasizmi? Klaster usulida eng yuqori narsa bu iqtisodiy omil. Ma'muriy omil ikkinchi darajaga o'tdi. Ilgari fermerlik shaklida bo'lganda ma'muriy omil birinchi o'rinda turardi. Iqtisodiy omil pastda edi. Endi klasterda yetishtirilgan usuli bilan yetishtirilgan paxta xomashyosi to'lig'icha klasterning egasining mulki hisoblanadi. Bu yangi, umuman O'zbekiston uchun, iqtisodiyoti uchun ham, jamiyat uchun ham bu mutlaqo yangi tizim. Hop, fermer 50 yilga, fermer 50 yilga barcha shartlarni bajarib, 50 yilga shartnoma asosida yer olgan bo'lsa, masalan, mana popni yana aytaylik, 500 ta fermerdan 320 tasi yerini yo'qotgan. Qanday qilib bu yerda biz hozir fermerni farovonligi, uning manfaati haqida gapirishimiz mumkin? U oddiy ishchiga, oddiy pudratchiga aylanib qolgan. Men sizga bitta narsa aytay. Masalan, bu yil, mana shu 2019-yilda men sobiq fermerlarni juda ko'pi bilan gaplashdim. Nima uchun sobiq deyapman? Chunki ilgarigi fermer yuridik jihatdan, huquqiy jihatdan hamma narsaga mas'ul edi. U yuridik shaxs hisoblanardi. Hozir aynan o'sha fermerlar bilan gaplashganimda
ular aloqa uchun sizdan uzr so'raymiz, aziz tomoshabinlar, mushtariylarimiz hozir uzilib qolyapti. Muhammadjon aka, hozir masalasida mutlaqo muammo bo'layotgani yo'q. Chunki fermer kredit olish kerak, unga garovga qo'yish kerak va hokazo boshqa. Hozir ulayapmiz, yana bir bor uzr so'rayman. O'zbekiston bilan internet orqali aloqa qilish oson emas. O'zbekistondagi internet ahvolini barchangiz yaxshi bilsangiz kerak. Endi hozir ko'pchilik bizga yozayotgan bizning mushtariylarimizning fikri bo'yicha klaster usuli plan vaqtli bajarilgan bo'lsa ham, klaster usuli O'zbekistonda baribir ixtiyoriy ravishda amalga oshirilmayapti. Bu fermerning mustaqilligini anglatmaydi va ba'zilarning hatto aytishiga ko'ra bu qandaydir feodalizmni keltirib chiqarish mumkin. Ya'ni joylarda bir yo ikki klaster rahbarlari boyib ketishi va uning qo'li ostida ishlaydigan fermerlar boridan ajralib, unga qaram bo'lgan dehqonlarga ajralib qolishi mumkin degan fikrlar ham bildirilyapti. Lekin mana klaster usuli haqida Muhammadjon aka Obidov gapirdilar. Hozir uning ma'muriy jihati yo'qolgan deyaptilar, lekin bizga yetib kelayotgan xabarlarga ko'ra ma'muriy jihati saqlanib qolgan. Baribir bu mahalliy hokimlarning qo'li ostida nazorat va mahalliy hokimlar klaster rahbarlaridan va fermerlardan hali ham planni bajarishni talab qilib kelmoqda va planning o'zining borligi ham bu baribir ma'muriy jihatining borligini anglatadi. Ya'ni planni to'ldirish kerakligi klaster rahbarlariga va fermerlarga uqtirilib kelinyapti. Undan tashqari mana hozir klaster usulini qo'llagan fermerlar nima uchun hammadan oldin planni bajardi? Chunki ularga prezidentni tashabbusi bo'lgani uchun joylarda mahalliy hokimiyatlar barcha resurslarni, barcha texnikalarni ularning qo'liga berib, qanday bo'lmasin planni to'ldirish va klaster usuli degan bir yangi tashabbusni, yangi islohotni oqlash sifatida bir harakat qilishyapti degan gaplar ham bor. Endi undan tashqari klaster usuli haqida O'zbekiston matbuotida bir rasmiy matbuotini aytadigan bo'lsak, xolisona barcha tomonlarning fikrlarini o'rganadigan bir tadqiqotlar yoki tahliliy ko'rsatuvlar o'tkazilmayapti. U yerda asosan bu yana bir bor aytamiz, prezident Mirziyoyevning tashabbusi, shaxsiy tashabbusi bo'lgani uchun bu olqishlanyapti va aslida prezidentning o'zi bu yil aprelida farmon chiqarganida mana qishloq xo'jaligi sohasida davlat boshqaruvi tizimini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risida nomli farmonida buni o'qisangiz xuddi bir qishloq xo'jaligida sinab ko'raylik degan ma'noni bergandik bo'ladi-da. Ya'ni mana shu klaster usulini O'zbekiston qishloq xo'jaligida, bug'doy sanoatida yoki paxta sanoatida barchasida buni sinab ko'raylik. Bu modelni keng joriy etish chora-tadbirlarini amalga oshirish, klasterlash jarayonining tashkiliy, huquqiy va iqtisodiy asoslarini takomillashtirish, qishloq xo'jaligi tarmoqlarida klasterlarni tashkil etish va rivojlantirish bo'yicha investitsiya loyihalarini amalga oshirishga ko'maklashish deb aytilgan bu qarorda. Lekin hozir hali bu sinovlar to'la oxiriga yetmasdan, hech bo'lmasa masalan aytaylik 4-5 yil bu sinab ko'rilmasdan allaqachon klaster usuli bir a'lo usul sifatida tatbiq qilinyapti, ya'ni taqdim qilinyapti va uning kamchiliklari borasida hech kim gapirmayapti. Mana oldin dastur boshida ko'rganingizdek, poplik fermer ko'p yillardan beri fermerlik bilan shug'ullanib kelgan, o'zi yolg'iz ona, 3 farzandi oliy ta'lim o'quv yurtida o'qiydi, u kreditni to'lashi kerak, ammo o'z fermerlik xo'jaligidan ayrildi. U majburan mana shu klasterga o'z yerini berishga majbur bo'lganini aytadi va arizani yozishga majburlanganini aytyapti. Bu borada u Vazirlar Mahkamasi va Prezident portaliga ham bir necha bor murojaat qilganini aytadi va Toshkentdan Qishloq xo'jaligi vazirligidan hatto Namangan viloyatiga komissiya yuborilgani va bu komissiya haqiqatan bu ayolning, fermerning huquqlari poymol bo'lganini aytgani, ammo shunga qaramasdan hech nima o'zgarmaganini aytadi. Mahalliy hokimlar esa bizning hozir hech qanday vakolatimiz yo'q,
qog'ozda biz yerga hech qanday egalik qila olmaymiz. Bu faqat klasterlarning vakolati deya o'zlaridan mas'uliyatni soqit qilayotganlari borasida ham misollar bor. Mayli, bugunga ana shular, azizlar o'z fikrlaringizni yozib qoldiring. Agar klaster usuli borasida sizning ham boshingizdan qandaydir o'tkizgan hodisalar yoki tajribangiz bo'lsa, biz bilan albatta o'rtoqlashing. Yana bir bor texnik nosozliklar uchun uzr so'raymiz. Sog' bo'ling.